Piyoz qo'shib kerak, oyoqdan faoliyat yo'qmi degan do'stlar, buni oyoqlarni hammani faoliyat qilyotgan do'stlar va shitivalit faoliyat qilyotdik. Mana qarasanglar bo'ldi. Bu yerda hamma oyoqlar bor turi. Undab qas birdan tushuntirib qo'ymay, yurakni oymay basizlar. Atrof do'stlar, taqsizlar, do'konga kelsanglar bo'lardi do'stlar. Shu o'zinglar olgandan ma faoliyat bas xillam tuvan. Undab qas o'zinglar ko'rib yoqinglar, kelib ko'rsanglar bo'lardi do'stlar. Eshikdan kirdik do'stlar. Bu eshikdan kirib sol tarafga qarasanglar bo'lardi. Ma oyoqlar 70-80 ko'yt olasizlar. Hozir faoliyat basi 55 ko'ytlar bo'lib ketdi. Undan keyin mana qarasanglar bo'ldi, shu xonim qizlarning har xil o'taklarmi bor do'stlar. Har xil yenglik oyoqlar ekib o'tibdi. Undan keyin ma tarafga qarasanglar bo'ldi. Osh tarafgacha hammasi 39 ko'y, 9 mochan. Uni shu do'stlar faoliyat qilib bergan va xo'sh bo'lib ketdi. Undan keyin shu qish kelib qoldi, bosh piyoz yana bir faoliyat qilib bersangiz, bolalarimiz maktabdan chiqib qolibdi, o'zimiz bir oyoq oldi degachga, men yana kelib qoldim, lo'ba bilan deyishyapti, buni faoliyat vashshi qilyaptik. Xonim qizlarning bunda oyoqlarim bor, buni qaranglar. 39 ko'y, buni oyoqni bozor beramda olalamsiz, buni qarang mana. Vashshi tuvan bo'lib ketdi do'stlar. Og'zimning suvi Muhammad nima deyishaverim. Undan keyin mana xohlagan tanlab olsanglar 20 ko'yma oyoqlar do'stlar. Buni nima tarafdiki. Hammasini ba'zi chaptoqlar qog'ini kelib ko'rsanglar bo'lardi. Buni oyoqlarning pitinglarni xohlagan tanlaysizlar. 120 ko'ydan bo'lib ketdi. Undan keyin mavi kichik bolalarning bunda oyoqlari mana shushan mana. Ma ishchi qilina mana qaranglar. 55 ko'ydan bo'lib ketdi maqata. Ma birinchisi 75 ko'y, ikkinchisi asti. Hammasi 55 ko'ydan bo'lib ketdi. Undan keyin majaza faqat 39 ko'ydan bo'lib ketdi do'stlar. Undan keyin aqsdagi maqatalam 35 ko'y. Hammasi ba'zi chaploqlik mushalat kelsanlar bularda do'stlar. Mushalarni xohlaganda tanlab olsanglar 59 ko'y 9 machan degan pulga beramiz. Mana mushta pitinglar bor do'stlar mana. Shunda payz bo'lib ketdi va ba'zimi. Mana ma tarafdagi 49 ko'y 35 ko'ydan har xil oyoqlar bor. Mana o'zinglar xohlaganni to'qib yo'llab qo'yinglar, ma chiroyli ekan deb. Andan keyin loban bilan bir ko'rishlar, andan keyin loban ko'rishishdan burun ma oyoqlarni ko'rib. 35 ko'y mana hammasi. Ma ostidagisi 29 ko'ydan qo'yib berdik. Mana ma oyoqlar 59 ko'ydan bo'lib ketdi. Ma xonim qizlarniki shundan mod bo'lib ketgan oyoqlar mana qaranglar mana. Qanday keyin andan keyin ma ust tarafga hammasi 75 ko'ydan bo'lib ketdi. Man bozorda mal ololmaysizlar do'stlar. Nima og'inimiz shu top mal taqtidan paj sotadi. Shunga tuvallatib beryapti shu paytni xaridor o'tnab berish maqsadida. Mana qaranglar, har xil to'shaylar, bor sapmakashlar. Adash anda qasda jilliq qilyapsiz. Andan keyin adash yana bir kichikina bir iltimosim bor adash. Yana zat tuvallatlar o'pchi baslar chalab qolgan bor oldin. O hazırmı normal altıda muşayağını her qanday dükannası 70 koy 75 koy pulluq aladi, 55 koy tushadi qardaş. Mush 55 ko'ydigan oyog'ini masalanga. Hammasi ba'zi chaploqlik bor. Mushu film yurak besa adash. Atrof do'stlar taqtib kelsa, ko'rib qilgandan keyin 10 ko'yni e'tibor qildi mush chaploqlik bahasini. O yerda chataq chiqadi, elimi past qildik masalan. Chataq chiqmasa. Her qanday do'kondan azam bo'lmay qolib qolsa zaten mush chaplab qo'ygan boyimizmi xaridor fikrini qilsa bo'ladi. Adash munda qildi. Avval mushbaq beringlar, andan keyin guanjo qilib yurak besib atrof do'stlar taqtib kelsa 10 ko'y qilib berlar, ma Palet Pro Max bilan bo'lib ketgan adash. Ana qildi. 10 koy qilsak bo'lmasa da. 5 koy qildi. Hey 10 ko'y qilib. 5 koy qildi mayli. Ben bo'libdi 5 koy qildi. Adash unda qaz Palet 10 kun qilmizmi ya? Faoliyatni 10 kun qilmayli adash, 3 kun qildi. 5 kun qilyapsan. 3 kun qildi dushanbagacha. Qildi, ma qildinglar. Mal tashlab chiqamiz. Do'stlar, unda qolsa faoliyat 5 kun bo'lib ketdi. 5 kun bo'ldi adash. 3 kun bo'lsin. Ya adash, ma qildinglar. Elimi bek töven bo'lib ketdi, malning bahasi 3 kun Adash ma bo'lsin adash. Tuqqanlar pek yoqdi deysizlar, do'konni oyog'ini elimi necha qata kelib qildi, ma qildi ma. 3 kun qildi, qoldisini nima qilib qilamiz. Mayli, bo'ldi, keldim adash. Keldi. Ha do'stlar, unda qolsa ma bahasini hamma chaplaqlar shunda faoliyat bahasi, undan boshqa mushfuling yurak besib guanjo qilib kelsanglar qo'shib olgandan keyin umumiy so'misidan yana shu chaplaqlar bahasini 5 kun e'tibor qilib bergan bo'ldi do'stlar. Shunda tuvalatda ilm olasizlar, kichik bolalarning oyoqlari deymiz, cho'nglarning oyoqlari, erlarning, ayollarning hammasining oyoqlari bor bo'lib ketdi do'stlar bu do'konda. O'zinglar ko'rib turgandek shunda moda oyoqlar bor. Faoliyatning vaqti bo'lib qolsa 2025 yili 12 oyniki 12 13 14 shu 3 kun bo'lib ketdi. Shu fursat chog'ib kelinglar. Do'kon adresi bo'lib qolsa qoliq mayam shu chetrak chas chetrak bekatdan Xo'chan tarafga 50 metr masalan yo'lniki sol tarafga orqamdagi qoliq mayam 40 qadam oyoqlari mushakasanlar bularda do'stlar. Mana mavi chetrak bekat shu. Mana ma Xo'chan tarafga 50 metr masalan shu orqamdagi 40 qadam oyoqlar shu. Oyoqlarning hammasi shunda moda oyoqlar bor ekan. Qolgan fursat chog'ib kelib qandashinglar. Mush film atrofida do'stlar taqib qolganlar faoliyat vaqti 2025 yili 12 oyniki 12 13 14. Rahmat.